bugungi dasturimiz to'laligicha bir mavzu atrofida bo'ladi mavzu amri ma'ruf kimning vazifasi deb nomlanadi faqih abullay samarqandiy rahimaxulloh aytadilar ilmni ishonchli zotlardan olish lozim chunki dinning ustuni ilm bilandir bugungi suhbatimizda esa odatga ko'ra shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari ishtirok etadilar bismillahi rohmanir rohiym الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز وقدردان مؤمن مسلمان دين داش دارمز قرداش دارمز o'zimizning samimiy muhabbatimizni hurmatimizni ehtiromimizni va eng yaxshi his tuyg'ularimizni taqdim qilamiz shu bilan birga ba'zi bir dinu diyonatimiz iymon e'tiqodimiz yo'lida hozirgi kunda jamiyatimiz uchun mo'min musulmonlarimiz uchun zarur bo'lgan deb topilgan mavzulardan suhbat qilmoqchimiz yaqinda biz uchun aziz va muhtaram bo'lgan kishilardan ba'zilari bizning mavaronnahr diyorimizda hozirgi kunda dinga da'vat qilish sohasida voqelikda bo'lib turgan holatni vasf etib shuni muolaja qilishni ko'pchilik nomidan iltimos qildilar albatta bu holat bu vaziyatni hammamiz ham yaxshi bilamiz u ham bo'lsa hozirgi kunda dinga islomga iymonga e'tiqodga da'vat qilish sohasida turli kishilarni aralashishlari maxsus tayyorgarlik ko'rmagan insonlarni ham bu ishga o'zini urishlari va eng muhimi yetuk hamma narsada bekamuko's qoidali tartibli ravishda ta'lim olgan ulamolarimizni yetishmasligi oqibatida turli noqulay holatlar gap so'zlar tushunchalar kelishmovchiliklar va boshqa holatlar chiqib turibdi shuning uchun siz bilan biz bu borada dinimizning tutgan mavqifi qandoq ana shunday holatlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qandoq munosabatda bo'lganlar va boshqa shunga o'xshash ma'lumotlarni bilishimiz o'rganishimiz tushunishimiz va unga amal qilishimiz lozim bo'ladi